Assalomu alaykum. Limonada somay ekan a'zolari, barchangizga kun xayrli bo'lsin. Biz ana papaya ko'chatlarini ko'rsatib o'tamiz. Mana hosillari ko'rib turibsizlar. Pastda esa mana ko'chat qilganmiz, mana hosili hali pishmagan, mana ko'rib turibsizlar. Bu yangi sınav kuruyapmaz. İldiz olmakçı bize üç anarsa. Kanı asıl bir adam yorum şu kuruyapmaz. Bana bir deyse bunu kes kıyamız zaman. Vah kuruyapsa da bana bir de asıl bir yan. Yani umurunu uzaytırış imkanatını bir adı bu. Yani kuçakla soladı. Bunarsa anak. Hani kuruyapsa bir oda. Hani kuttası yan. Solup tuttu. Yani bir yarım yoshli so'gan. Bemalol murojaat qilib olishlaringiz mumkin. Ko'chatlarimiz sifatli, garantiya. Eslatib o'taman, ko'chatlarimiz juda ham shirin. 15-20 santimetr atrofida bo'ladi. Xo'p, keyin 20-25 kilo atrofida bitta gulxonadan so'ladi. Bemalol murojaat qilasizlar. Nomerlarimiz 99li 161 92 40 nomerlariga murojaat qilasizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Keyin sizlarga yana bir narsani taklif qilmoqchimiz. Bu Samarqand viloyatida mana shunaqa ko'chatlarimiz bor. Yoshkotda va uyda mana ko'rsatyapman. Mana 5 oylik ko'chatimiz sotuvda mana o'sha 5-chi, ya'ni 5-chi atroskasini chiqargan, biz sanab chiqamiz. 1, 2, 3, 4 va 5-sini ko'ryapsizlarki, uji 5 ta uji gulxonasini qilgan. Mana bu yerda bolasi bor, mana bolasi 1, 2, 3, 4 va 5-siga o'tgan mana aziz obunachilar, ya'ni onasi bilan bir xil ketyapti, ya'ni bir xilda so'ladi. Ya'ni onasidan ham tezroq so'lishi mumkin. Va keyin ko'pchilik so'raydi, hosil beradimi degan paytda, hosil beradigan bo'lsa aziz obunachilar, mana surkagan paytda oq sut deydi, ya'ni banan tilida oppoq narsasi bo'ladi. O'sha oppoq narsasi bo'lsa hosil beradigan bo'ladi. Banan tushunadigan tanishlaringiz bo'lsa so'rasangizlar bo'ladi. Bu uyda hozir o'zim o'stirmoqchi bo'lganim, ya'ni uyda teplitsalardan ko'rsatib o'tdim. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Hosiliga ham, ko'chatga ham garantiya beramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Limonada City Somay kanali doim xizmatingizda.